demak men bugun sizlarga yer yuzidagi eng qattiq metal xrom haqida aytib bermoqchiman davriy jadvalda xrom vanadiydan keyin 6 guruhda joylashgan ha aytgancha men sizlarni aldamadim chunki xrom haqiqatan ham mos shkalasi bo'yicha eng yuqori qattiqlikka ega sof metal quyosh ta'sirida ham qoraymaydigan yaltiroq oq ok ko'rinishga ega xromning asosiy xususiyatini namoyish qilish uchun men xrom metal bo'lagi bilan oddiy silikat shishasini qirib ko'raman ko'rib turganingizdek xrom osonlik bilan shisha yuzida chiziqlar qoldirdi xromni xrom temir mineralidan uglerod orqali qaytarish yo'li bilan olinadi va natijada xrom ferrat ya'ni ikkalasining qotishmasi kelib chiqadi ushbu qotishmani sanoatda zanglamas metal sifatida ishlatishadi endi keling xromning kimyoviy xossalariga o'tsak o'zi xrom so'zi grekchadan o'tgan bo'lib rang degan ma'noni bildiradi gap shundaki xromlik birikmalar kamalakdagi deyarli hamma rangni o'z ichiga olgan laboratoriya sharoitida eng ko'p ishlatiladigan birikmasi bu kaliy dixromat hisoblanadi ushbu birikmani analitik kimyoda yoki ki idishlarni toz tozalashda ishlatiladi aytgancha agar birikmani biror bir qaytaruvchi bilan reaksiyaga kirishtirsak ham shiddatli reaksiya hosil bo'ladi kaliy dixromat tarkibida xrom +6 oksidlanish darajasiga ega xrom suvda yaxshi eriydi agar olov rang birikmaga natriyning ishqorini qo'shsak rang o'zgarib sariq rangli kaliy xromat hosil bo'ladi bundan tashqari agar dexramatga qandaydir kislota ta'sir ettirsak xrom +3 uch oksidlanish darajasiga o'tadi va rang yana o'zgarishga uchraydi keling yana bir reaksiyani ko'rib chiqamiz bu safar biz endi amoniyning dexramatini olamiz ushbu deramatni bir idishga qo'yib olganimizdan so'ng uning yuzasini olov bilan alangalayman va natijada birikma o'zidan o'zi yona boshlaydi va tashqariga qandaydir kukun sachratadi xuddi vulqonning otilishiga o'xshab ha aytgancha ushbu reaksiyani shunday nomlanadi vulqon reaksiyasi ushbu reaksiya natijasida vodorod va azot gaz holda ajraladi qolgan yashil kukunzimon modda esa xromning oksidi hisoblanadi xrom oksidi bir nechta xususiyatlarga ega masalan agar biror bir idishni ammiak bilan to'ldirsak va shu idishga xromning oksidini qo'shsak natijada ammiak havodagi kislorod bilan reaksiyaga kirishadi xrom oksidi esa bu jarayonda katalizator vazifasini o'taydi bundan tashqari xrom oksidi etanolni uksus aldegidgacha oksidlashi mumkin xromning 3 valentlik birikmasidan tashqari uning 2 valentlik birikmasi ham mavjud buning uchun yana bir tajriba o'tkazamiz probirkani olib unga xlorid kislotalik kaliy dixramatni qo'yamiz so'ng probirkaga tsink metalidan bir nechta qo'shamiz shiddatli reaksiya natijasida vodorod ajralib chiqadi va u avval xromni oldi oksidlanishidan uchga tushiradi eritma rangi esa yashil tusga kiradi undan so'ng xrom ikkili oksidlanishga qaytariladi va eritma rangi och ko'k rangga kiradi va natijada bizda har xil oksidlanishga ega bo'lgan xrom va turli xil rangga ega bo'lgan eritmalar hosil bo'ldi kaliydexromatning xossasini ko'rish uchun yana bir tajriba bajarib ko'rsak bo'ladi birinchi bo'lib proberkaga o'n foizlik kaliy dexromatni qo'yib olamiz so'ngra dietil eferni qo'yamiz va dietil eferni ozgina oksidlash uchun proberkaga yigirma foizlik sulfat kislotasidan 1-2 tomchi qo'yamiz qarabsizki bizdagi eritma 3 qismga bo'linib har xil rangga kirib qoldi gap shundaki reaksiya natijasida kaliy oksidining peroksid hosil bo'lib eritmaning o'rtasidagi qora rangni namoyon qiladi bir narsani aytib o'tish kerak ya'ni xrom oksidining peroksidi organik oksidlovchilar ta'sirida ko'p vaqt turishi mumkin va shuning uchun eritmamizning tepa qismi ko'k rangga bo'yaladi lekin ushbu tajribalarni bajarayotganda bir narsani unutmaslik lozim gap shundaki xromning olti valentlik birikmalari juda ham zaharli hisoblanadi xromning uch valentligi esa bizning organizmimiz tarkibida kiruvchi makro element hisoblanadi xrom ko'pincha zanglamas metallar tarkibiga kiradi xrom yuzasidagi oksid qatlamiga ega bo'lgani uchun havodagi kislorodning oksidlanishiga chidamli hisoblanadi aynan shuning uchun sanoatda ishlatiladigan ko'pgina buyumlarning ustki qatlamida xrom mavjud umumiy qilib aytganda xrom hozirgi kunda sanoatda ham kundalik hayotimizda ham juda katta o'rin tutadi e'tiboringiz uchun rahmat